Yo qudratingda. Andijondagi o'sha manzarali, chiroyli bo'lgan daraxtni ko'rdim. Jonli ko'rdim. Videolarda ko'rardim. Judayam go'zal. Andijon, Andijon. Bunchalik chiroyli daraxt. To'g'risi, maza qilasiz bu daraxtni ko'rib. Qudratingda. Go'zalligini qaranglar buni. Akamiz reklamani yomon qilgan ekanlar lekin. Kasabro. Kelgan odamni baribir ko'zi tushadi-da. Zo'r qilgan ekanda. Gap so'z yo'q.